Bitta bitta gapiringizlar, e. Hey, mana bolam bog'chaga olib boryapman. Joy yo'q deyapti. Hal qilib beringlar shuni. Ha, go'sht muammo bo'lyapti, narx ko'tarilib ketgan. Chetdan bemaza go'sht olib kiryapsizlar. Bo'ldi. Men hokimning yordamchisi bo'laman. Bu yordamchim hozir hamma kamchiliklarni bloknotiga yozyapti. Buni yuqoriga shunday topshiramiz, hamma muammolar hal bo'ladi. Menga qarang, men diplomim bor, hunarim bor. Bo'ldi, sizga ish kerakmi? Yo'q, menga er kerak. Срочно iloji bormi? Bitta bo'lsin, zo'rdan bo'lsin, onasini emsin, yozing. Yaz. Mana qarang, hokimning yordamchisi bu mahallaning kamchiliklari qachon hal bo'ladi endi? Rais bu. Xalqni dardini bloknotga yozib qo'ydik. Endi shunday yuqoriga topshiramiz, bir pasda hal bo'ladi. Ha, Mardan aka, bloknot yo'q-ku. Qanday yo'q bo'ladi? Shu mahallada qoldi o'ynayning magur. Sen jinnimisan? Qanday xalqni dardini ko'chada qoldirasan? Top bloknotni kaptayam qochirding. So'rtamat. Tug'ilgan.